O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Seismologiya instituti tomonidan suv va gidroenergetika inshootlarining seismik holatini baholash bo'yicha yangi ekspress usuli amaliyotda qo'llanilmoqda. Tosh bilan to'ldirilgan va beton tayanchli to'g'onlardagi grunt holatini monitoringga asoslangan ushbu usul bilan yaxshi natijaga erishilishi taxmin qilinmoqda. Bu usulning eng asosiy afzalligi u to'g'onlarning holati, dinamikasini tez, oson va qulay usulda aniqlashga xizmat qiladi. Seismologiya instituti olimlari Farg'ona va Namangan viloyatlarida bu usulni sinovdan o'tkazib ko'rishdi va ijobiy natijalar qayd etildi. Yaxshisi bu bo'yicha batafsil ma'lumotni soha mutaxassisining o'zidan eshitsak. Biz bu metodikani oldin bu bino inshootlarini mustahkamligini aniqlashga qaratilgan edi. Hozirgi kunda shu narsani biz qayta ko'rib chiqib, ishlamamizni hozirgi kunda to'g'onlarni baholashga qaratildi. Va shu to'g'onlarni baholash bo'yicha yangi usul bu ekspress metodi asos qilib olingan. To'g'onning har 10 metrida shu metod bo'yicha o'lchasak, bizda o'sha 10 metr ichidagi to'g'ondagi massa, grunt massasini tebranish jarayonini biz dinamikasini o'lchashga muvaffaq bo'lamiz. U dinamikasi deganimiz har bitta nuqtada to'g'on qanaqa ishlayapti. Qanday to'lqinlarni o'zidan o'tkazyapti. Ularni spektrlari, ularni amplitudasi qanaqa o'zgaryapti. Shularga bag'ishlangan bu metod. Bu metodning eng afzallik tomoni bu juda qisqa vaqtda talab etadigan metod. Masalan, olib oladigan bitta to'g'onni o'lchash uchun 10 kun ichida biz to'g'onlarni dinamikasiga asoslangan holda baholashimiz mumkin. Yaqindagida ushbu eksperiment metodda biz Farg'ona viloyati va Namangan viloyatidagi to'g'onlarda Karkidon va Rizaksoy to'g'onlarida sinovdan o'tkazdik va yaxshi natijalar berdi.